Muhtaram yig'ilish ishtirokchilari, muhtaram prezidentimiz tomonlaridan xalq bilan muloqot qilib, O'zbekistonni rivojlantirish strategiyasi mana 3 yildan beri amalga oshirilyapti. Mana shu strategiyani amalga oshishida, xalqimizni turmush darajasini farovon bo'lishida Abdulla Ne'matovich boshchiligidagi hukumatni olib borayotgan ishini xalqimiz o'zi baho berayapti va shuning bilan birgalikda buni ishtirokchisiga aylanib borayotganligini guvohi bo'layapmiz. O'zbekiston Xalq demokratik partiyasi o'zini g'oyasidan kelib chiqib, xalqimizni elektoratdan kelib chiqib, xalqimizni mana shu ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlamlarini, huquq va manfaatlarini himoya qiladi. Shu nuqtai nazardan mana shu oxirgi 3 yilda amalga oshirilayotgan siyosat orqali xalqimizni turmushida shunday o'zgarishlar bo'layaptiki, buni natijasini va buni ishtirokchisi bo'lgan xalqimizni va hukumatni oldiga qo'ygan dasturlarida ham ko'rib turibmiz. Hurmatli yig'ilish ishtirokchilari, men Abdulla Ne'matovich uzoq yillardan beri juda yaxshi birgalikda ishlab bilaman va shundan kelib chiqib aytmoqchimanki, bugun muhtaram Shavkat Miromonovich siz tomoningizdan qo'yilgan bosh vazir lavozimi nomzodini mana shunday shijoat bilan, mana shunday kuch g'ayrat bilan o'z zimmasiga mas'uliyatni ola oladigan va olgan vazifalar, qo'ygan vazifalar ichida uddasidan chiqa oladigan nomzod deb hisoblayman. Shuning uchun barcha Xalq demokratik partiyasidan saylangan deputatlarimizda va senatorlarimizda nomzodni yo'qlab ovoz berishlarini so'rab qolaman. Rahmat e'tiboringiz uchun.